siz sevgan va siz sog'ingan qo'shiqlar tarixiga murojaat qilishda davom etamiz. Madaniyat va ma'rifat telekanalida Fonoteka loyihasi. Assalomu alaykum. Asil tomoshabinlar, bugun ham bir qo'shiq tarixiga siz bilan to'xtalishga harakat qilamiz. Bu qo'shiq ijro etilganiga ham ancha yil bo'ldi va aynan bu qo'shiq ustoz san'atkorlar tomonidan ijro etilgan va keyinchalik biz sevgan va biz yaxshi ko'radigan xonanda O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist Sobirjon Mo'minov tomonidan ham ijro etilgan. Sobir aka, avvalambor xush kelibsiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Dilni bog'lab turgan sevgi ipi uzildi. Meni sevgan yor o'zga uyda, kelin buni suzildi. Zavq shavqim aylandi istiromu alamga, kiprigimdan alvon rangli marjon bo'lib tizildi. Sobir aka, sizni kayfiyatingiz aynan o'zingizga bog'liqmi yoki atrofdagi insonlargami? Albatta atrofdagi insonlarga ko'proq bog'liq. Chunki haligi ruschasiga mening tilim degan juda ham sezgirsiz. Sezgir inson bo'lganligim uchun atrof muhitda masalan insonlarni qilayotgan qiliqlari yoki bo'lmasam ko'rsatayotgan xatti-harakatlari, insonlarni qilayotgan xatti-harakatlari albatta meni ruhiyatimga ta'sir qiladi. Sobir aka, bugun keling mana shu savolni sizga berib suhbatimiz davom ettirsak, bugungi ijrolardan ko'nglingiz qanchalik to'layapti? Yaxshilari ham bor. Asosan maqom ijrochilari yaxshi olib ketyapti desek yanglishmaymiz, chunki ansambl milliy ruhda qo'shiqlar bir ajoyib tarzda ketadi. Undan albatta qoniqamiz. Lekin yoshlarimiz orasida ham maqomchilar, lirik qo'shiqchilarni yaxshilari ham bor. Lekin bu kam. Juda ham qo'shiqlarni buzib, so'zlarni buzib, bo'g'inlarni buzib, adabiyotdan, ona tilidan xabari yo'q xonandalar yoz berganini, eshitganini o'rganib aytaverganligi uchun musiqiy saboq, musiqiy saboq va bilim yo'qda. Masalan, ko'pchiligida sezilib turadi. Uni musiqiy bilimga ega bo'lgan odam garmoniyadan, solfejiodan, adabiyotdan, ona tilidan yaxshi xabar bo'lish kerak. Chunki har bitta takt, har bitta so'zda ham takt bor, bilasiz. Musiqada ham takt bor. Bo'g'in ajratish musiqada ham bor, so'zda ham bor. Shuni hammasini joy-joyida qilib, mujassam, professional darajada ijro qilinsa, qo'shiqlar insonning qalbiga tezroq yetib boradi. Talaffuzlarimizda xatoliklar ko'p. O'zbek tilida aynan. O'zbek tilidagi talaffuzimizda juda xatoliklar ko'p. So'zni ifoda etib berishda talaffuzlar juda katta xatoliklarga, dag'al, qo'pol duch kelyapti. Juda yetkazib berishda u nafaqat san'atkorni o'ziga, bu millatni o'ziga xiyonat deb bilaman. Estrada yo'lidagi ijrolargacha. Endi estradada ham xuddi shunaqa narsa. Masalan, ko'rolmasdan yoki bir narsa qilib gapirayotganim emas. San'atkor sifatida shuning ichida bo'lganingiz uchun shu kasbni egasi va shundan yoshligimdan o'qib, san'atkorlar oilasida o'rganganim, ustozlardan o'rganganim, shu narsadan kelib chiqqan holda tajribamdan aytamanki, xatolar juda ko'p. So'zlarni tekshirish kerak avvalgi kabi, masalan, o'sha musiqalarni, musiqiy bilimlarni, sahna madaniyati, bilim madaniyati, hattoki ijro madaniyatini ham bilish kerak. Ijrochilik madaniyatida hamcha sahnada turib olib, har xil qiliqlar qilib yoki har xil narsalar qilib aytib bo'lmaydi. Sobir aka, bugun ko'pchilik bilan suhbat qilganimizda asosiy sabablardan birini bu yaxshi she'r yo'q deb aytishadi va qaysidir ma'noda ko'pchiligi o'zi yozishga harakat qiladi. Haqiqatan ham yaxshi shoir, yaxshi she'rlar yo'qmi yoki boshqa sabablar bormi? Yaxshi kalla yo'q. Yaxshi bilim yo'q. Ha, bilim yo'q. She'rlar juda ko'p.
Şiirler juda ko'p mana klassik shoirlarimiz g'azallarni estradaga solib aytsin. Aytaylik, masalan, qanaqa zo'r narsalar, dur narsalar, yaxshi narsalar yozilgan. Sadaf narsalar turibdi, sadaf so'zlar turibdi, ibrat bo'ladigan, tarbiya bo'ladigan, kelajak yuksaklik sari insonni yetaklovchi juda ham zo'r anaqalarimiz bor. So'zlar. Hozirgi zamonamizni shoirlarida ham varaqlab, uning uchun kitob varaqlasangiz, mana hozir oldin kitoblarni qidirib yurib varaqlaydigan bo'lsak, hozir telefonimizda bor. Shularni varaqlab qiziqib bundan qaraydigan bo'lsangiz, she'rlar juda ko'p. Lekin ma'no, mazmun, tahlil, tafsir degan narsalar bor. Ularni tushunib, anglab, keyin qo'shiq qilinsa, menimcha yaxshi bo'ladi. Bu hammamizga tegishli, hammamizga. Show biznes deb turib biz aynidik. Masalan, show biznes degani o'zingiz bilasiz, show deganini o'zi sirkda bo'lardi albatta. To'ppa to'g'ri, tomosha. Sirkda bo'lardi-da bu tomosha. Endi biz buni masalan televizorga, katta sahnalarga va katta konsertlarga olib chiqdik. Endi uni biznes bo'lgani bilan biznesda ham yo'li bor. Millatga ziyon yetmaslik kerak. Xiyonat qilmagan holda, zarar keltirmagan holda. Endi masalan tasavvur qiling, biz chiqib aytdik, zo'r qarsak bo'ldi, yoshlar qarsak chaldi deganimiz bilan butun dunyo ko'rib turibdi-da buni. To'ppa to'g'ri. Televizorda Yevropaga borsangiz ham, Amerikaga borsangiz ham, Yaponiyaga borsangiz ham ko'radi sizni. Kanallarni ko'radi, qiziquvchilar bor, tilini biladiganlar bor, turkiy xalqlarimiz bor, tilimizni tushunib, qiziqib ko'radigan. Shaxsan siz buni guvohi bo'lyapsiz o'zingiz. Albatta guvohi bo'lyapman. Amerikada istiqomat qilib, uyaladigan narsalar ham chiqib qoladi-da ba'zan. Uyalasiz. Bizning millat unaqa emas-ku. Bizning millatdan olimlar, ulamolar, ilmliklar, bilimliklar meditsinada ham, birinchi bo'lgan, dinida ham har doim namuna bo'la oladigan shaxslar ko'p chiqqan. Endi masalan buni gapirib turib qolgan narsalarda biz masalan har xil qiliqlar qilib millatimizni, davlatimizni shaniga dog' tushiradigan ishlar qilsak bo'lmaydi. San'atmi? San'atkor deyapti o'zi. San'atkor, san'atkorona ko'rinishda, san'atkorona ijroda kichkina u katta asar bo'lishi ham shart emas. Kichkina asar. Chiq, o'zingga yarashasini chiroyli qilib ko'rsatib xulq, odob, axloq bilan. Bu narsalar insonni rivojlantiradi, yuksaltiradi va millatni, xalqni oldinga yetaklatiradi. To'g'ri. Lekin har xil qiliqlar, har xil narsalar yoshlarni buzadi. Bir necha yil oldin aytganidek, esingizda bo'lsa, ko'p suhbatlarimizda mana radioda fanatekalarini, arxivlarini qarasa chiqadi shu narsalar. Bu ketishda bo'lsa, bir anchadan keyin, bir 10 yil, 15 yildan keyin bachkanalashib ketadi deganmiz. O'ta bachkanalashib. To'g'rimi? Mana shu jarayonga yetyapti. Keldi mana. Mancha yetdik. Endi yana mana shunaqa ketaveradigan bo'lsa, o'ta maydalashib ketamiz. San'atda bugun qanchalik nazorat kerak, nima deb o'ylaysiz? Yo, nazorat kerak desiz, aytadiki, bu yana odamni har xil tomonini ta'qib qo'yadi. Ochivor desiz, o'zini o'zi bilmaydi. Yanada ochilib ketyapti. Bilmayapti. O'zini o'zi nazorat qila olmayapti, kontrol qila olmayapti. Ya'ni o'zini o'sha boshqara olmayapti. Millatni, adabiyotimizni, san'atimizni, xalqimizni, yurtimizni, vatanimizni himoya qilishdagi madaniy chiqishlarni himoyala olmayapti-da. Qaytanga buzyapti uni. Siz bilan boshqalarni ham, bizni ham boshqa orqamizda turgan rahbariyatni, davlatni ba'zi bir tomonlarini ham yomon ko'rsatib qo'yapti. To'g'ri. Sabr aka, mana shu paytgacha ijod qilgan va yaratgan qo'shiqlaringizda 100% ayta olasizmi, hammasi chiroyli ijro qilingan, kamchiliklar yo'q deb, yoki kamchiliklar ham bo'lganmi? Hamma qo'shiqlarimizda kamchilik bor. Hech qachon ko'nglim to'lmagan. Doim yo shoshilinchda yoki tez yetkazib berish kerak bo'lib yozilgan qo'shiqlarim juda ko'p. Keyin shunaqa xonandalar bo'ladi, tashqarida jonli narsalarda yoki bo'lmasam konsertlarda jonli ijrolarda ayta olmaydi-da, zapisda chiroyli aytadi. Yozuvda. Yozuvda chiroyli aytadi. Yanada chiroyli. Ba'zi xonandalar yozuvda ayta olmaydi. Yozuvda yaxshi ayta olmaydi-da, jonlida mazza qiladi. Aytadi. Menda ham xuddi shunaqa holat. Jarayonlar bo'lgan. Shu quloqimga quloqchinni taqadigan bo'lsam, ya'ni naushnikni taqadigan bo'lsam, o'sha qanaqadir meni ana qilib qo'ygan bo'ladi. Ovozni qilib qo'ygan bo'ladi. Lekin mana bunaqa erkin ijroda inson boshqacha ijro qiladi. Shuning uchun doim yozuvlarimdan, qo'shiqlarimdan ko'nglim to'lmagan. Hammamizda, hamma ijrochini ko'ngli to'lmaydi qilgan ishida. Qotirib qo'ydim degan odam bilim yaxshi bo'lmaydi. Masalan, voy, men zo'r aytib qo'ydim, boplab qo'ydim desa, agar o'zi kim shunaqa deb o'ylayotgan bo'lsa, bilingki, unda hali musiqiy bilim yaxshi emas. Musiqiy bilimi yaxshi odamlar qo'rqoqroq bo'ladi. Chunki mana shu yerda shunaqa ketib qoldi-da, shu yerda shunaqa qochib bo'lardi, tahlil qiladi. Uni tushunmagan odam dangal chiqib, shunaqasiga haligi
aytamiz, olg'a deymiz, olg'a chiqib aytaveradi, xatosi bormi, boshqasi bormi ketaveradi. Endi ko'proq o'shalar haligi andishasiz odam vaqtincha g'olib deydi-yu. Mani qo'shig'imda bor. Ajab dunyodir sen. Ajab dunyo. Andishasiz odam vaqtincha g'olib. O'shunaqa tavakkal chiqib olg'a uradiganlar ham ba'zan yutib ketadi. Ko'p professional darajadagi xonandalar, mana hozir meni ko'rib turgan bo'lsa, hammasi meni gapim ma'qullashadi. Qo'rqoqroq bo'lib qoladi. Hozir ovozim yaxshi emas. Qochirimni yaxshi qila olmayman, svyazka ham yaxshi ishlamayapti. Yoki bo'lmasam, dimog'im bitgan, hozir qo'shiqni yaxshi ayta olmay qolaman, yoki nafasim yaxshi emas, shamollaganman degan narsalarni qo'yadi birinchi, ikkinchida ijroda hozir mana bunaqa bo'ladi, nafasim yetmay qolishi mumkin, mana bunaqa olishim kerak degan narsani ko'proq o'ylab qo'yadi. Uni tushunmagan odam olg'a bosadi. Sabr aka, mana qarang, o'sha paytda va hozirgacha ijro qilgan va ijod qilgan qo'shiqlaringizda ayrimlari targ'iboti umuman bo'lmay qolib ketganlar bormi yoki hammasini targ'ib qilganmisiz? Albatta, hech qaysi birini masalan, inson shuni yozaman, targ'ib qilaman deb qilinmaydi avvalo. Unaqa narsa yo'q edi oldin, bilsiz. Qo'shiqni qilardik, ya'ni u qo'shiqlar qo'ldan qo'lga, qo'ldan qo'lga kasetalarda tarqab ketardi. To'g'ri. Shunaqa bizi ham qo'shiqlarimiz tarqalarmikan degan niyatda orzu havas bo'lgan yoshligimizda. Lekin qo'shiqchilikni professional qo'shiqchilikka qadam qo'yganimizdan keyin qo'shiqlarimiz aytishimiz bilan o'sha tarqalib ketavergan. Reklama degan narsa bilsangiz, agar 2010-yildan buyog'iga kuchaydi. To'pa to'g'ri. 2005-yillargacha ham unchalik emas edi. Qo'shiqni o'ziga bog'liq edi. Qanchalik uni qabul qilishi to'g'ri. 2005-yildan sekin-sekin kuchaygan bo'lsa, 2010-yildan boshlab ko'tarildi. Reklamaga kuch berish boshlandi. Mahsulotni reklama qilish narsasi reklama kuchaygan sari targ'ibot qilish shu narsa kuchayib ketdi. Lekin oldingi xonandalarda ko'proq mahsulot reklama qilinmasdi. Yaxshi qo'shiq aytishim kerak deb aytsa, u tarqab ketaveradi. To'pa to'g'ri. Qo'shlama. Qanday tarqaganini ham bilmasdiz uni. Bozorda bo'lishi mumkin, ko'chada bo'lishi mumkin, to'ylarda, xizmatlar bo'lishi mumkin. Xuddi shunaqa bozorlarda ovoz yoshi studiyalar bo'lardi. Bozorga tushsiz qo'yib turardi ashullalaringiz. Shunaqa. Va shu orqali tarqalardi. Tarqalardi. Endi hozir reklamaga berilgandan keyin sifatga e'tibor bermay qo'ydik. Ha, 20 marta aylantirsam odamlarga singib ketadi degan narsa. Xuddi shunaqa bo'lyapti. Xuddi shunaqa bo'lyapti. Endi u narsani emas, biz o'sha ijroni yaxshilashimiz kerak. Yaxshi qo'shiq aytsak, o'z-o'zidan vaqtini mayli hozir bugun aytsa, ertaga mashhur bo'lmasin u qo'shiq. Odamlar eshitgani sari, radioda, televideniyada eshitgani sari mag'zini chaqib-chaqib turib keyin aytadi. Bir xil odamlarda eshitasiz-ku. Nasriddin ana aytgan qo'shig'ingiz juda zo'r qo'shiq ekan. Men e'tibor bermagan ekanman oldin, eshitganim sari maza qilyapman. Hozir yozib olib 10 martalab qaytarib eshityapman deganlarni juda ko'p eshitamiz. Qo'shiq o'sha eshitilgani sari qirralari ochilsa, u haqiqiy qo'shiq bo'ladi. Bir kuchi bor qo'shiq bo'ladi. Bitta eshitgandan keyin ikkinchi marta eshitsa, sayoz qo'shiq bo'lsa, xalqqa ham va so'zni yaxshi tushunadigan odamlarga ham yoqmaydi. Endi albatta unday muxlislar uchun ham qo'shiqlar kuyladik, kuylayapmiz, hammamizda bor unaqa qo'shiqlar. U ham kerak. Lekin bir narsani unutmaslik kerakki, hammani o'zini didiga mos, bir xil mashnaqa zo'r bo'lish kerak degan ma'no emas. Sholining ichida ham bunaqa, ham unaqa. Ham qorasi ham bo'ladi, kamchiligi ham, xatosi ham bo'ladi, lekin har doim ijro qilayotganda mana shu xalqni, davlatni, millatni, mana shu bizni e'zozlagan xalqni, yurtni, vatanimizni shaniga dog' tushirib qo'ymasligimiz kerak. To'g'ri. Bizi chiqishimiz ekranlarda, bizi chiqib gapirishimiz, kuylashimiz, sahnalarda kuylashimiz bu xalqimizni, vatanimizni, yurtimizni shani yuzi. To'g'ri. Biz unga xiyonat qilmasligimiz kerak. Hozir o'zingiz aytdingiz, yaxshi qo'shiq umr boqiy bo'ladi. Yaxshi qo'shiqni har qanday tinglovchi topib harakat qiladi, ishga kim ijro etishidan qat'iy nazar. Shunday qo'shiqlar borki, ustoz san'atkorlar tomonidan ijro etilgan, u muhrlangan, bu oltin fondga tushgan, fonotekaga tushgan, lekin unga keyinchalik boshqa bir xonandalar ikkinchi umrini beradi. Ya'ni qo'shig'i yashaydi. Va mana shunday qo'shiqlardan biri joylari jannatda bo'lsa, ustoz san'atkor O'zbekiston xalq artisti Nuriddin Hamroqulov tomonidan bir paytda ijro etilgan ikki dil qo'shig'i. To'g'risini aytganda, men o'zim kasalman bu qo'shiqda. Keyinchalik bu qo'shiqqa siz boshqacha mehr berib, boshqacha bir nafas olib kirib, qaysidir tomondan boshqa bir avlodga yetkazdingiz bu qo'shiqni. Aynan bu qo'shiqqa murojaat qilishingizning asosiy sabablari. Nuriddin aka bilan avvalo endi buni boshidan aytib bermasam bo'lmaydi. 84-chi yoki 85-yil edi, aniq hozir esimda yo'q. Andijon filarmoniyasini
filiali bor. Toshkent filarmoniyasini Andijonda bo'limi. Bo'limi bor. Aha. O'sha bo'limda ko'p mashhur san'atkorlar ishlashardi. Biz Andijonda uyimiz bo'lardi. Uni eng katta opalarimga, dadamiz eng katta opa bo'lganligi uchun, podshamizning ishi Andijonda bo'lganligi uchun o'sha uyni berib yuborganlar. O'sha uyda biz yoz faslidagi kanikullarni o'tkazardik-da, u yerda bizi doirachilarimiz turardi mahallada. Musiqachilar. Musiqachilar. Shotarovskda 6A uy hali esimdan chiqmaydi, 40-chi maktab yoshligimizdan o'sha yerdan shug'ullanib, o'rganib, bolalar bilan hammamiz ashulla aytib, to'ylarga chiqib, konsertlarga borib yurardik. Andijon o'sh u paytlarda endi hammasi ochiq bir-biriga borib keldim yurlardi. Shunda bog'da filarmoniyani konserti bor ekan bugun deb qolishdi. Shu filarmoniyaga konsertga borsak, Nurdin akam hamroh bo'lib chiqdilar. Keyin qo'shiqlarni ayta boshlaganlarida biz o'sha birinchi qatorda o'tirib, qo'shiqlarni birga xirgoy qilib aytib o'tirsak, menga mundoq qarab aytasizmi deb qoldilar. Keyin ha dedim mana. Endi yosh bolaman, hali maktabda yosh. Qiziqish bor. Yo, 5-7-8 sinf atroflarida. Maktab o'quvchisisiz. Maktab o'quvchisiman. Keyin shu paytda chiqib aytasizmi dedilar. Ha dedim. Endi sahna yozdi bino. Keyin chiqing dedilar. Shundan chiqsam, mana shu yigitni men qayerdadir ko'rganman. Shu qo'shiq aytyapti-da men bilan baravar. Shu bitta qo'shiq aytasizmi dedilar. Bilasizmi qo'shiqlarimni dedi. Ha dedim. Qaysi qo'shiqlarni dedi, sana berdim. Ularni ichida ikki dil ham bor edi va men hozir nimani aytib beraman? Ikki dil aytilib bo'ldi. Hozir nima qaysi qo'shiqni aytib berasiz dedilar. Ko'zim qarosidir. Yuzingda holing. Didamda aksidir. Ruxsor oling hayotim zinati qadin holing nafas tutmayay oydek jamoling shuni ijro qilib bergansiz shuni ijro qilib berganimdan keyin dedilarda keyin ikki dilni ham aytaman desam ayting dedilar. Keyin ikki dilni aytib berdim. Bu qo'shiq sizniki ekan dedilarda. O'sha paytda. O'sha paytda. Yuragimda qoldi. Keyin Nuriddin aka ham Toshkentga keldilar, ko'chib keldilar oilalar bilan. Yashashni boshladilar. Yashadilar. To'ylarda, konsertlarda bir joylarda ko'rishib qolsak, "Ey, ana shularni qachon aytasiz?" deb yurdilar. Aytaman, aytaman ustoz, aytaman. Endi qo'l urishga ustoz juda ham chiroyli qilib aytib qo'yganlar. Undan keyin aytishga insonda o'shanga xos tayyorgarlik bo'lishi kerak. Jur'at bo'lishi kerak. Hech zaps yozuv yozishga imkoniyat bo'lmay qoldi. Men aytdim, yozaman, yozaman deb yurdim. Qayerda ko'rsalar. Qani qani. Bu odamlarga aytdim, ikki tilni shunaqa chiroyli aytgan bu. Yozadi yaqinda deb ko'rsatib yurdilar odamlarga. Ustoz san'atkorlarga ham. Qachon yozasiz, qachon yozasiz deb yurdilar. Keyin 2005-yil konsert qilayotganim. Qancha vaqtdan so'ng? Ancha vaqtdan so'ng, bir 20 yildan keyin haligi qo'shiq qalbimda aylanyapti-da, shuni yozishim kerak, ustozam har doim so'raydilar. Shuni yozishim kerak deb yurdimda, 2005-yil Xalqlar do'stligi saroyida konsert berayotganimizda ustoz san'atkorlarning qo'shiqlaridan ham bir ijro qilay dedimda. Chunki bizni ustozimiz Sherali Jo'rayev deb biladigan bo'lsak, Sherali Jo'rayevdan bitta, Nuriddin Hamroqulovdan bitta qo'shiq aytishni lozim topdim. Shunda Sherali ustoz O'zbekiston va Tojikiston xalq artisti Sherali Jo'rayevdan Nargiz Nargiz degan qo'shiqni aytdik. Ikkinchisiga Nuriddin Hamroqulovdan ikki dil. Ikki dil qo'shig'ini aytdik. Juda ham chiroyli qabul qilindi va juda ham yaxshi ketdi. Qo'shiq bir pasda tarqalib ketgandan keyin hattoki keyingi avlod u qo'shiqni O'zbekiston xalq artisti Nuriddin Hamroqulovni ekanligi bu qo'shiq Nuriddin akanikimi deb o'zim gapirsam, tarixini gapirib bersam, bu qo'shiq sizga yodga solishni boshlagansiz tomoshabinlarga. Keyin ustozning oldiga bordim konsertdan avval. Borib sizga ma'qul bo'lsa konsertda ijro qilaman. Mana bolalar ovoz yozdi desa yozdiz. Yozdim, yozib keyin uylariga bordim. Oilalari guvoh, uylariga borib mashinada endi sovg'a salom turibdi. Yoqsa beraman, agar yoqmasa gap eshitsam qaytaman, qaytib ketaman. Keyin kirdik. Juda yaxshi inson edilar, chiroyli hurmat qilib kutib olib, bir piyola choy qilib gaplashib o'tirdi. Ha dedilar, yozib keldim ustoz. Agar sizga ma'qul bo'lsa,
konsertni ijro qilaman. Agar ma'qul bo'lmasa, shu yerda to'xtataman. Shu yerda to'xtataman degan edim. Hovlida o'tiruvdik, Oybek o'g'illari yurdi, mashinaga qo'ydidilar. Mashinaga shunday tashqarida hovlida mashinaga qo'ydilar-da, Nurdin akam karavotda o'tiruvdilar. Hali ham omon ko'z oldini Alloh rahmat qilsin, ajoyib inson edi. Mashina qilib, tebranib eshitdilar. Eshitib, qo'shiq tugadi. Xudo qilib rahmat. Meni yana 25 yilga yoshartirdingiz. Juda chiroyli ijro bo'libdi deb bag'rlariga bosib tabrikladilar. Keyin aytdim, "Olib kelmasalar." Kayfiyati ko'tarilgan. Ularni olib, ustoz duo xursand bo'lgansiz. Konsertda aytaman, qo'shiqsizki ijro qilavering. Yana boshqalari bor dedim. Desam, hammasini aytavering, sizga ruxsat dedilar. Duolarini olib, mana bolalari hammasi guvoh. Duolarini olib, keneyman duolarini qilib birgalashib duolarini olib keyin konsertni ijro qilganman. Sobir aka qarang, bu qo'shiqni studiyada yozishdan oldin ancha o'zi pishirgansiz, to'g'rimi? Xizmatlarda, tadbirlarda ijro etilganmi? Hayolan ham ijro qilib yurganman bu narsani, hayolan. Yo'q, boshqa joylarda ijro qilmaganman. Yozgunimcha ijro qilmaganman, chunki bu qo'shiq juda ham dolzarb edi, uni to'ylarda, boshqa joylarda aytsangiz, mana ko'rdingiz-ku, Nuriddin Hamroqulovdan qo'shiqlarini aytganimizdan keyin juda ko'p xonandalar aytishdi. Boshlandi. To'g'risida, masalan, bilishingiz mumkin, fanatekadan ham qarashingiz mumkin, bu bor narsa. Qarang Sobir aka, baribir qiziq holatda ustoz san'atkorlarni, qaysidir ustoz san'atkorlarni qo'shiqlarini ijro etsangiz xursand bo'lishadi va qaysidir esa ijro etmaslikka ruxsat bermaydi. Xuddi shunday. Sizning fikringiz, bu qo'shiqlar yashashi uchun boshqa avlod vakillari ijro etishi kerakmi yoki shart emasmi? Albatta, bir xonandani qo'shig'i yana davomiy yashagani juda yaxshi. Aytilishi kerak, lekin ustoz o'zi hayot bo'lsa, albatta so'rab aytish kerak. Oldilardan o'tish kerak. Oldilardan o'tib roziliklarini, roziligi olinmagan qo'shiq baribir hayot bo'lmaydi. Undan topilgan mablag' ham barakali bo'lmaydi. Shuning uchun oldilariga borib, ustoz, shu qo'shig'ingizni yaxshi ko'raman, shuni ijro qilsam maylimi deb so'ralsa, mana masalan, ustoz O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayevning qo'shiqlarini aytganimizda ham biz 1000 shogird bo'lsak ham uylariga borib, ruxsatini olib, shu Nargizni yozmoqchiman, konsertga qo'shmoqchiman desa, bo'ldi, aytavering dedilar. Yozib, undan oldin bir eshitib ko'raylik dedilar. Olib borib eshittirganimdan keyin ikkalasiga ham ruxsat berilgandan keyin aytganman. Keyin ular aytdiki, ularda uydan qo'ng'iroq bo'lib, televideniyada radioda ijro qilmas ekansiz. Faqat konsertda. Konsertda ijro qilsiz bo'lar ekan deilgan ekan. Bo'ldi, dedim, televideniya radioda ijro qilinmaydigan bo'lsa, ijro qilmaymiz unda deb ijro qilmadik. Lekin ikki dilda aytdilarki, barcha joyda ruxsat. Hamma joyda aytavering. U qo'shiq sizniki. Bu qo'shiqqa men. Lekin rad javobini bergan san'atkorlar ham bo'lganmi, qo'shig'imga tegmay Sobirjon deb? Yo'q, men unaqa qo'shiqlarini so'ramaganman, lekin albatta inson o'sha zamondosh xonandalarning qo'shig'ini aytadigan bo'lsa, so'rab ijro qilinishi kerak. Agar so'ramasdan ijro qilish bu juda ham sizni o'zingizga ham behurmatlik bo'ladi. Sizning qo'shig'ingizni so'ramasdan aytaversa-da, endi to'ylarda, konsertlarda aytaversa uni yo'li boshqa, lekin yozuvga chiqarishda albatta roziligini olib, duolarini olib, o'zlariga eshittirib ko'rib, ruxsati bilan aytilishi kerak. Bu shunaqa narsa. Endi ustoz o'tib ketgan bo'lsa, unda agar o'sha oila a'zolaridan davom ettirib shu qo'shiqni ijro qilsa, u bardavom bo'ladi albatta. Lekin ijro qilinmasdan qolib ketsa, u ham endi qancha yashash mumkin? Ko'ryapsiz-ku, hozir masalan, qo'shiqlar ko'p, tez unutilyapti. Efirlar ko'p, kanallar ko'p. Juda to'g'ri. Bu narsalar unutilishi mumkin. Unutilishi mumkin-da. Endi davomiy bo'lgani albatta yaxshi. Xalqni qalbiga, diliga tushib qolgan qo'shiqlar davomiy bo'lgani yaxshi, chunki u qo'shiqlar bekorga xalqni qalbiga, diliga tushmagan. U o'ziga yarasha ma'naviy ozuqa beradi va o'sha ma'naviy ozuqani tagida qanaqadir ta'lim, tarbiya, odob, xulq, madaniyat yotgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu qo'shiqlarni davom ettirish yaxshi. Ikki dil qo'shig'ini ijro etgandan so'ng qanchalik bu qo'shiq keyin sizning repertuaringizdan joy oldi? Ikki dil qo'shig'i Konsertdan so'ng ikki dil qo'shig'i juda ham ommalashdi. Xalq qayerga borsam so'raydigan bo'ldi. Boyaga aytganimdek, u qo'shiqni Nuriddin akaniki emas, meniki deb biladigan bo'lishdi. Sizni avlodi, sizni
albatta mendan kattaroq avladam, kichkinaroq avladam meni qo'shig'imni bildi uni. Juda ko'p joyda iyi, men o'zim gapirsamgina bilishdilar. Bilishdi. Keyin uni u qo'shig'ini qadimgi muxlislari juda chiroyli aytibsiz. Buni Nurdin aka u zo'r 80-yillardan avval ijro qilgan edilar. Buni tarixini ham aytib berganlar Nurdin aka. Bunga bu ohangga proletar o'sha paytda. O'sha paytdagi proletar so'zlari bilan aytiladigan partiya haqidagi qo'shiqni bastalab qo'yishgan ekan. Aha. Keyin shu kuyga mosher. Mosher bo'ldi-yu, shuni o'sha partiyani olib turib, buni aytsammikin deb turib, o'rniga keyin buni qo'ygan ekan. Alishtirganlar. O'lmas jamolning she'rlari bilan. Aha. Dushanbe shahrida almashtirgan edim shuni deb shunaqa dedi. Tarixi. Ha, shuni O'lmas jamol kitoblarini olib kelganlarda mehmonxonaga olib keldilar, meni oldimga olib kelganda qarasam, xuddi o'sha ani partiya haqidagi qo'shig'imni kuyiga tushib turibdi-da shu. Keyin shunda oldimda shuni ikki dilni bog'lab turgan deb aytuvdim. U qo'shiqni sizda o'sha joyda eshitgandan keyin shundan keyin yaxshi ko'rib qolib, bu qo'shiq sizniki dedim. Endi men ancha yil bo'ldi bu qo'shiqni endi aytmay qo'yganman, yoshim ulug' bo'lib qoldi. Bu qo'shiq sizniki dedilar-da shuning uchun. Bu qo'shiq sizniki dedi. Demak, tarix ham o'zgacha bo'lgan. O'zgacha bo'lgan. Sabr aka, bugun mana biz bilamizki, bir hafta O'zbekistonda bo'lsangiz, yana necha kun Amerika Qo'shma Shtatlarida bo'lasiz. U yerdagi muxlislar bilan uchrashuv jarayonlarida o'zbek tilida ijro etilayotgan qo'shiqlarga ularni qiziqishlari yoki sog'inishlari bormi? Sezasizmi? Albatta bor. Chunki men yana bir tomondan mamnun bo'laman. Mana shu hozirgi mustaqilligimizning sharofati bilan dunyo ochilib hamma yoqqa konsertlarga, to'ylarga, xalqimizga xizmatlariga borib turganimizdan juda ham xursand bo'lib yuraman. Sababiki, nimaga biz har doim chet elliklarni rok, repmi yoki bo'lmasa arab yoki turk yoki popmi musiqalarini aytib, qo'shiqlarini aytishimiz kerak-da, ular biznikini aytmasligi kerak. Aha. Ana o'sha o'zbek qo'shiqlarini o'sha Amerikaning har xil shtatlarida Yevropalarda mana ijro qildik. Qo'limizdan kelganicha qayerga qadamimiz yetsa, o'zbek tilida qo'shiq ijro etdik. O'zbek tilida qo'shiq ijro etganimiz bu meni va xalqimizning yutug'i. Chunki o'zbek qo'shiqlarini ham eshitsin, o'ynasin unga. Kerak bo'lsa mana dutor chalib chet elliklar o'zbekcha qo'shiqlar aytyapti. Bundan mamnunmiz. Mana televideniyalarda ham ko'rayotgan bo'lsangiz kerak. Amerikaning o'sha San Fransisko shahrida maqomchi ayollar bor bilasiz. Tambur dutor chalib uchrashdiz. Ha, shunday aytadigan. Ular Toshkentga ham kelishgan. Juda ko'pchiligi o'zbek qo'shiqlariga, o'zbek urf-odatlariga, o'zbek san'atiga, madaniyatiga juda ham qiziqishadi. Ularga masalan o'sha estrada janridagi o'ta estrada yoki ulardan o'g'irlab olingan kuylarni aytsiz qiziqi yo'q. Uncha qiziqi yo'q. O'zimizning ufor usullari bor yoki tanovor usullari bor-ku. Shularga juda qiziqadi. Masalan, kalang-tang-kalang-tang qilsiz deb so'zini tushunmaydi, hali chiqib o'ynab ketaveradi-da. Yoki bo'lmasam o'zim har joydaman ko'nglim sanda duray. Siz haligi o'z-o'zidan mana shu ohanglarimiz, kuylarimiz ularni ham tortadi. Lekin mana har bir to'yga, konsertga borsak, albatta o'zimizni o'zbek, tojik, turkiy xalqlar, qozoq, qirg'iz bo'ladigan bo'lsa, albatta ichida o'zga millat vakillari ham ko'p bo'ladi, to'ylarda ham, konsertlarda ham. Albatta ularni quloqiga ham biz urf-odatlar, kuylarimiz, qo'shiqlarimiz kirib borayotgani juda ham bizning yutug'imiz. Sizni ko'p qilayotgan ko'rsatuvlaringiz o'sha qarang, nomini qarang, fanatika. Bu insonni o'sha yoshligini eslatuvchi. To'g'ri. Kimdir ota-onasi eshitib yurgan qo'shiqni mana fanatika orqali eshitadi, ota-onasini eslaydi. Yodga oladi, to'g'ri. Yoshlik chog'larini eslaydi, maktab davrlarini, balki ustozlarini eslar. Bu fanatikadagi eshitilayotgan, jaranglayotgan qo'shiqlar va siz bilan bo'layotgan mana shu ko'rsatuvingiz orqali bo'layotgan suhbatlar insonlarni kim nimani tasavvur qilib yoshligidan ulg'aygan bo'lsa, xuddi shu narsalarni eslatadi. O'sha hovlilar, ota-onalari borlik paytlari, erkaliklari, o'sha radiolar qo'yilgan, quloq solmagan paytlari, radiolarda qo'yiladigan daraxtlarda, ashulalar, devorlarda, uylarda radiolar bo'lardi, shulardan kelib turgan jarangli, yoqimli o'sha yoshlik chog'larini, ota-onasini, ustozlarini eslatuvchi bu ajoyib ko'rsatuv. Bu ko'rsatuvingizga men rivoj tilayman, baraka tilayman. Buni davom ettiring.
sizga mana shu fanatika ko'rsatuvingiz uchun tashakkurlar aytamiz. Sobir aka, samimiy suhbat uchun katta rahmat. Mana fanatika loyihasi orqali tomoshabinlarimiz bugun ham yana bir qo'shiq tarix haqida bilib oldi. Haqiqatan bu qo'shiq qaysidir ma'noda juda ko'pchilikning qalbida bor. Bu o'sha oltin merosga kiradigan fanatikadan o'rin olgan qo'shiqlardan biri. To'g'risi, sizga katta rahmat. Samimiy suhbat uchun ijodingizga omadlar tilab qolamiz. Vaqt ajratib kelganingiz uchun va aynan mana shu qo'shiq tarixi borasida bizni tomoshabinlarimizga qiziqarli ma'lumotlarni berganingiz uchun va dasturimiz so'ngida albatta bu qo'shiqni siz tomonidan yana bir bora taqdim etamiz, ikki dil qo'shig'ini. Aziz teletomoshabinlar, eslatib o'taman, fanatika loyihasining bugungi mehmoni ustoz san'atkor O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Sobirjon Mo'minov bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling. Armonligi sezildi
همان شو ایش قلاو در یانش بلمست قلاو تن خاقنین یادی بلن غزلرم یازدی دلی bog'lab turgan sevgi ipi uzildi meni sevgan yar o'zga uyda kelin zavq shavqim aylandi istirobu alamga meni sevgan yar o'zga uydan